Internet tarmoqlarida juda ham ko'p eshitgansiz. 3 kunda 5 santimetrga kattalashtirib beramiz, 100% kafolat beramiz, hech qanday operatsiyalarsiz kattalashtirib beramiz degan reklamalarni juda ham ko'p ko'rgansiz va kuzatgansiz va balki u mahsulotlarni olib ko'rgan bo'lishingiz ham mumkin. Xo'sh, agar ular shunchalik o'z mahsulotiga kafolat beradigan bo'lsa, nimaga butun dunyo bo'ylab hali ham aynan shu jinsiy a'zodagi hajm yoki o'lcham uzunlikni yetishmovchiligi sababli shifokorlarga murojaat bo'lmoqda. Xo'sh, hozir quyida siz bilan aynan o'zi normal a'zo razmeri qancha, haqiqatan ham uni operatsiyasiz kattalashtirish yoki uzunlashtirish mumkinmi? Buni to'liq ko'rib chiqamiz. Avvalo, normal jinsiy a'zo hajmi uzunligi necha santimetr bo'lishi kerak? Bu dunyo statistikasi bo'yicha o'rtacha olib qaralganda 12 santimetrdan 16 santimetrgacha bu normal jinsiy a'zo uzunligi hisoblanadi. Va 8,5-9 santimetrdan kalta a'zo mikropenis deb nomlanadi. Ya'ni normadan kichkina, ya'ni 10 santimetr ham bu norma, 11 santimetr ham norma, 12-16 bu shunchaki dunyo o'rtacha statistikasi bo'yicha o'rtacha ko'rsatkich hisoblanadi. Shunday ekan, lekin juda ham ko'pchilik erkaklar o'zidagi jinsiy a'zoni kichkina deb hisoblaydi. Ya'ni tushunchasi noto'g'ri bo'lishi mumkin. Kremlar, gellar, turli xil spreylar orqali kattalashtirishchi. Xo'sh, hech qaysi krem yoki gellarning natijasi haqida isbotlangan tahlillar yoki isbotlangan natijalar mavjud emas. Chunki ma'lum muddatda bu kremlarni qo'llab ko'rishda terisi xuddiki qalashgandek, ba'zilarida esa xuddiki qon aylanishini yaxshilashning hisobiga vizualni ko'rilgan vaqtda, ya'ni aynan qo'llash vaqtida xuddiki kattalashgandek ko'rinishi mumkin. Lekin bular hech qaysi haqiqiy effektni bermaydi va hattoki sizga turli xil kremlar teringizda allergik reaksiyalarni chaqirishi, terining quritishi yoki boshqa nojo'ya ta'sirlarga sabab bo'lishi ham mumkin. Turli xil mashqlar orqali kattalashtirish yoki cho'zish usullari, masalan, jelqing yoki bo'lmasa kegel mashqlari. Bularning hammasi ereksiyaning yaxshilashga, ya'ni kichik chanoq bo'shlig'idagi qon aylanishining yaxshilashiga qaratilgan mashqlar hisoblanadi. Bular haqiqatan ereksiyangiz suslangan bo'lsa, ya'ni o'sha oldingidek ereksiya bo'lmayotgan bo'lsa, oldingidek razmer bo'lmayotgan bo'lsa, masalan siz oldin o'lchagansiz, masalan 14-15 chiqqan, keyin sal kaltalashganda yosh o'tishi yoki vaqt o'tishi bilan shunaqa tuyulayotgan bo'lsa, bu mashqlarni qilganingizda haqiqatan ham oldingi razmerni qaytarishingiz mumkin, lekin undan ortiq emas. Ya'ni bor narsani maksimum darajaga olib chiqishingiz mumkin, lekin bu haqiqatan ham uzaytiradi yoki umrbodga kattalashtirib qoladi degani emas. Vakuum pompalari, bular ham ereksiyani yaxshilashga qaratilgan, ya'ni jinsiy a'zoni qon bilan to'lishini, ya'ni ko'proq qon bilan to'lishini vakuum orqali jinsiy a'zoga qonni chaqirish maqsadida qilinadigan mashg'ulot, ya'ni apparat hisoblanadi. Bu jinsiy a'zoni uzaytirib qo'ymaydi. Va yana boya aytganimizdek, sizdagi susaygan ereksiyani yana ham kuchaytirib beradi va shuning hisobiga vaqtinchalik sizda xuddi jinsiy a'zo kattalashgandek ko'rinadi. Ba'zan noto'g'ri qo'llash sababli ko'karishlar, jarohatlarga ham sabab bo'lishi mumkin. Xo'sh, qachon operatsiya tavsiya qilinadi va qanday usulda qalinlashtiriladi? Xo'sh, qalinlashtirish usulining hozirda kichik protsedura deb ataladi, ya'ni operatsiya deb nomlanmaydigan fillerlar orqali qalinlashtirish usuli mavjud. Bunda polimolочный kislota yoki gialuron kislotadan foydalangan holatda kichkina prokol orqali, mahalliy og'riqsizlantirish orqali qalinlashtirish amaliyotini bajarib berish mumkin. Bu ikkita fillerning vaqti har xil, masalan, vaqt o'tishi bilan so'rilib ketish xususiyatiga ega va mutlaqo organizm uchun zararsiz hisoblanadi va mutlaqo og'riqsiz amaliyot hisoblanadi. Xo'sh, uzunlashtirish amaliyoti esa bu operatsiya orqali bajariladi. Bunda ichkaridagi jinsiy a'zoni ushlab turuvchi boylam qisman kesiladi. Buning natijasida a'zoning ichkaridagi qismi qisman tashqariga chiqadi. Hech kim sizga oldindan mana shuncha santimetr qo'shiladi deb va'da bera olmaydi. O'rtacha dunyo statistikasi bo'yicha, ya'ni tajribalar, operatsiyalar natijasi bo'yicha 2-4 santimetrgacha o'rtacha deyiladi. Ba'zan 1 santimetr ham qo'shilishi mumkin. Bu sizning anatomiyangizga bog'liq. Jinsiy a'zo o'lchami uzunlashishi mumkin. Lekin sizga hech kim oldindan mana shuncha uzunlashadi deb garantiya bermaydi. Bu sizning oldin aytganimizdek anatomiyangizga bog'liq. Va bundan tashqari kichkina juda ham mikropenis bo'lgan a'zolarga protez qo'yish amaliyotlari mavjud va bundan tashqari qalinlashtirishni umrbodgacha qilish mumkin bo'lgan pinuma
Pneuma protezlari bor. Aynan jinsiy a'zoning teri ostiga, ya'ni kavernosiya ustiga qo'yiladigan protez mahsulotlari. Bular umrbodlik qallikka olib keladi. Lekin har bittasi o'z mehnati va mahsulotiga ko'ra narxiga ega va qimmatlashib boraveradi. Agar siz anatomik hech qanday protezsiz qilmoqchi bo'lsangiz, bular arzonroq. Agar qanaqadir protezlardan foydalanmoqchi bo'lsangiz, bular qimmatroq protsedura hisoblanadi. Xo'sh, protezlarni qo'yish juda ham mikropenis, juda ham kichik a'zolarga tavsiya qilinadi va umuman jinsiy zaiflikning eng og'ir darajalari, ya'ni sizda dori bilan ham umuman ereksiya bo'lmagan holatlarda tavsiya qilinadi. Nimaga buni aytmoqchimiz? Chunki oxirgi paytlarda bu narsa, ya'ni sizda biroz jinsiy zaiflikning birinchi boshlanishi bo'lsa ham 35-40 yoshli erkaklarga ham jinsiy zaiflik, ya'ni ereksiya sustlanishi kuzatiladigan holatda protezlarni tavsiya qilishyapti. Bu juda ham noto'g'ri hisoblanadi. Buni har qanday operatsiyani qildirish yoki protsedurani qildirishdan oldin uning plus minuslarini to'liq o'rganib chiqing. Bu nimaga olib keladi? Faqatgina bitta vrachni eshitmang. Iloji bo'lsa dunyodagi boshqa vrachlarni eshitib, boshqa ma'lumotlar, boshqa tildagi ma'lumotlarni, ya'ni chet el adabiyotlarida, chet el ma'lumotlari bilan tanishib chiqishni tavsiya qilamiz. Shunday ekan, agar sizda ham jinsiy a'zoni haqiqiy usulda natijaga erishish maqsadida qalinlashtirish yoki uzunlashtirish ga qiziqqan bo'lsangiz, ya'ni xohishingiz bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Eng zamonaviy usullarda va zararsiz usullarda sizga jinsiy a'zoni xohlasangiz uzunlashtirib, xohlasangiz qalinlashtirib berishimiz mumkin.